Bilasizmi, to'yingizdan keyin necha marta tug'ilgan kuni bo'ldi, necha marta ayollar bayrami bo'ldi. Birorta sovg'a berdingizmi? Ayolingizga mehr berdingizmi, aka? Yana ko'chadan mehr izlaysiz. Gapirgan gapingizni qarang. Unutmang, u ham menga o'xshagan qiz bo'lib kelgan sizga tegishdan oldin. Baxtsiz bo'laman yoki erim tashlab ketsin demagan. U ham baxtli bo'lish uchun kelgan. Farzandlaringizni qarab o'tiribdi, uyda o'tiribdi. Yana nima kam? Sal shukur qilishni o'rganing, aka. Yuring, mani tashlab qo'ying, kech qolyapman. Nimalar o'ylayapsiz endi? Yuring aka tezroq, kech qolaman. Ha, yuring. Zilola, bugun o'qishingga bormay qo'ymaysan. Nimaga? To'g'ri aytasan. Yaxshi ko'ynak sotadigan joylarga, gul sotadigan joyga meni olib borgin. Bugun bir xursand qilmoqchiman. Ana. Endi o'zizga keldingiz, aka. Ko'chadan mehr izlamang. Uyda mehriboningiz kutyapti sizni. Yuring, ketdik. Rahmat senga.